O, jirillama. Bilmagan narsamni gapirmayman, tushundingmi? Bu shaharni bedarvozaligini bilmaysanmi? Shaharda mingta Asadbek bor. Sen bittasidan gumonsirabsan. Volgani topib berishadi. Men bunaqa mayda ishlar bilan shug'ullanmayman. Qani, endi ko'taral. Asadbek ko'nglini ezadigan tush ko'rdi. Avvaliga darvoza xonasida olov ko'rindi. Keyin bir to'p odamlar askarlar kabi safga tizilib kirib kela boshlashdi. Qarasa barchalari o'lib ketgan qarindoshlari va yaqinlari. Ularning ko'zlari bir nuqtaga qadalgan edi. Shiyponda o'tirgan Asadbekka qarab ham qo'yishmadi. O'liklar safida otasi yo'q, onasi yo'q, o'g'li ham yo'q. Ular qani? So'rayman deydi-yu, ovozi chiqmaydi. Ko'chasiga chiqib qarasa, ikki tomoniga uzundan uzun chuqurlar qazib tashlanganmish. O'rtada yolg'iz oyoq yo'l qolgan. Asadbek qo'lidagi supurgi bilan yo'lni tosh va kesaklardan tozalay boshladi. Shu onda oppoq libosli, oppoq do'ppili dadasi ko'rindi. Ajabo, hayotligida hassa ushlamas edi. Hozir mo'ysafid ko'rinishida yaqinlashdi-da, "O'g'lim, senikiga kirmoqchi edim. Yo'l yo'q-ku", dedi afsuslanib. Hozir ochaman yo'lni." Asadbek shunday deb yanada tezroq harakat qilib yo'lni tozalayverdi. Shunda dadasi orqasiga tisarilmoqchi bo'ldi. "Orqaga yurmang dada", deb baqirdi Asadbek. Ammo vaqt o'tgan edi. Dadasi orqadagi chuqurga quladi. Asadbek dod solib o'zini chuqurga otdi. Dadasi chuqur tubidagi botqoqqa cho'kib ketgan edi. Asadbek jon holatda loyga qo'l botirdi. Shunda yonida Abdulhamid paydo bo'ldi. "Men qutqaraman", dedi-yu, bobosini botqoqlikdan tortib oldi. Lekin vaqt o'tgan edi. Ota-bola birgalashib jonsiz tanani yuqoriga olishdi. Uzoqlardan onasining xasta ovozi keldi. "Dadang o'lganlari yo'q. Qara, kipriklari pirpirayapti." Asadbek dadasini quchmoqchi bo'lib egilgan edi. Uning o'rniga Suliykoning bobosi qad rostladi. "Dadam qanilar dadam", deb dod soldi va o'z ovozidan o'zi cho'chib uyg'onib ketdi. Yonini qarasa, Manzura yo'q. Tashqaridan azon chaqirig'i eshitilgach qaddini ko'tardi. Ezilgan vujudini boshqarish qiyin bo'lsa-da, deraza tomon yurdi. Manzura shiyponda jaynamoz ustida o'tirardi. Asadbek shu qarashida uning kelinlik paytlarini, qimor o'ynab qaytganida jaynamoz ustida o'tirganlarini esladi. Manzuraning jaynamoz ustidagi hozirgi holati boshqacharoq edi. Har tong shiyponda falziya bilan namoz o'qiyotgan edi. Kecha mehmonlar uylariga ketishdi. Manzurani tinmay ezayotgan yolg'izlik azobi bu lahzada Asadbekka ham o'tdi. Shunday dabdabali saroyda ikkalamiz bo'lsaga degan o'y hozirgi ko'rgan noxush tushi ta'siri bilan qovushib yuragini qiynadi. Yengil tortarmikanman degan o'yda ichkaridagi hovuz tomon o'tib o'zini suvga otdi. Suv yorug'lik, suv ko'ngil g'uborini ham ko'taradi, deydilar. Lekin bu hikmat hozir amal qilmadi. Suvdan chiqib artindida kiyinib divanga cho'zildi. Bu orada Manzura kirib salom bergach, "Choyni shu yerga olib kelaymi?" deb so'radi. Keyin nima uchundir erining peshonasiga kaftini qo'ydi. "Soppa sog'man", dedi Asadbek boshini burib. "Iloyim, sog' bo'ling." Manzura shunday deb chiqdi. Sajdaga bosh qo'ygan onda u erining baqirishini eshitib cho'chib tushgan edi. Biroq namozni buzmagan edi. Erining tunlari alaqsirashiga ko'nikib qolayozgan bo'lgani bilan baribir sihhatidan xavotirlanardi. Xotini chiqib ketgach, Asadbek yana ko'rgan tushining ta'siriga tushdi. Suliykoning bobosi hech tushida ko'rinmas edi. Bu holati qiziq bo'ldi-ku. Gurjistonda uchrashganida u "O'g'illaring men kabi uzoq umr ko'rsinlar, men kabi halol yashasinlar, ammo farzand hajridan yiroq bo'lsinlar" deb duo qilgan edi. Hech bir duosi ijobat bo'lmadi. Nega? Boshqa dindan bo'lgani uchunmi? Unda Muhiddin otaning duolari-chi? Asadbek bilmaydi, bila olmaydi. Suliykoning bobosi "Qarorgohlaring cho'kishini bilmaysanmi?" deb malomat qilgan edi. Qarorgohi cho'kishini nega bilmasin? Biladi.
faqat qayerda, qachon cho'kishigina unga noma'lum xolos. Qarorgohi o'z-o'zidan cho'kadimi yo birov cho'ktiradimi, bunisi ham noma'lum. Tushiga kirib, shularni eslatmoqchi bo'ldimi? Garchi cholning bu malomatini har eslaganida bu mavhumliklarning chigal iplarini yechmoqchi bo'ladi-yu, ammo eplolmaydi. O'ylay tayinli javob topa olmagach, nima bo'lsa bo'lar, boshga tushganni ko'z ko'rar deb qo'l siltab qo'ya qoldi. O'g'lining o'limidan keyin qarorgohining halokati yaqinlashganday tuyuldi. Xotini bilan qizini xorijga, Abdusamatning yoniga jo'nata olsa edi, ko'ngli ancha tinchirdi. Qarorgohining taqdiridan ko'ra ona bolaning o'jarligi uni ko'p qiynab qo'ydi. Azador xotinini ayaydigan bo'lib qolgani sababli unga qattiq gapirishdan tiyilardi. Qizining ahvoli ham ma'lum. Zaynabga salgina og'ir gapirib yuborsa, ko'ngil chinnisi chil-chil sinadi. Kecha Muhiddin otani ziyorat qilish bahonasida dardini bayon etmoqchi bo'ldi, lekin oilamni chet elga jo'nataman, balki keyinroq o'zim ham ketarman degan gapini ayta olmadi. Bir-ikki mujmal gapi bilan cheklandi-yu, Muhiddin ota Asadbekni yomon dard qiynayotganini sezardi-yu, boshqa tashvishlardan bexabar bo'lgani uchun bu dardni faqat farzand hajri bilan bog'lardi. Kecha ham shu to'xtamga kelib, Asadbekning ko'nglini ko'tarish maqsadida bir rivoyat aytib berdi. Muhiddin ota gap boshlaganida Asadbekning yuragi siqildi. Qisqaroq qilsa-yu, turib keta qolsam degan o'yda qimirlab ham qo'ydi. Keyin fikri o'zgarib, diqqat bilan Muhiddin otani tingladi. Qadim zamonda o'tgan ulug' donishmandning huzuriga odamlar kelishib, suhbati, pand nasihatlaridan bahramand bo'lishar ekan. Bir kuni to'satdan uning o'g'li o'lib qolibdi. Tanish-notanish hamma bu voqeadan qayg'uribdi, yig'labdi. Muhiddin ota shunday deb Asadbekka ma'nodor qarab oldi. Biroq bu zot bir tomchi ko'z yosh to'kmabdi. Shunda ahli ayoli, ya'ni rafiqasi, bolamiz uchun barcha zor yig'lab tursa-yu, siz nega yig'lamaysiz? Shunchalar bag'ri toshmisiz? Qalbingiz shunchalar qotgan bo'lsa, mahshar kuni insonlarga Allohning izni ila mehr-shafqat ko'rsatib, qanday shafoat qilasiz, debdi. Shunda u zot bunday javob qilibdi: Ey hayotimning yo'ldoshi, yig'lamaganimga meni marhamatsiz, yuragi tosh qotgan deb o'ylamagin. Mening kofirlarga ham rahmim keladi. Ularga iymon nasib etsin deb duo qilaman. Ko'ppaklarga, hatto meni tishlagan itlarga ham achinaman. Yo Robbim, bu bechoraning fe'lini o'zgartirgin. Odamlardan kaltak yemasin, unga tosh otishmasin deb duo qilaman. Bu gap ayolga ta'sir etmay, yanada o'jarlik bilan so'radi: Qalbingiz shunchalar shafqat va mehrga to'la ekan, nega o'g'limiz uchun yig'lamayapsiz? Inson bir narsani yo'qotganida yoxud undan ayrilganida yig'laydi, ranjiydi. Farzandlarimiz o'lsin yoxud tirik qolishsin, ular ko'ngil ko'zidan yo'qolmaydilar-ku. Ular shundoq ko'z o'ngimda kezib o'ynab yurar ekan, nega senga o'xshab yig'layin, xafa bo'layin? O'g'limiz bu zamon davrasidan chiqdi xolos. U yo'qolmadi-ku. Atrofimizda aylanib yuribdi axir. Shayx shunday degach, yana qo'shib qo'yibdi: Yig'i yo alamdan keladi, yo ayriliqdan. Holbuki men sevganlarim bilan birgaman. Tabiiy o'lgan bolam bilan ham suvlatdaman. U bilan birga yuribman. Odamlar uni tushida ko'rsa, men uyg'oq holda ochiq ravshan ko'raman. Bu dunyoda o'zimni yashirganimda ham, borlik daraxtidan to'yg'u yaprog'ini silkitganimda ham u bilan birgaman. Muhiddin ota rivoyatni bayon qilgach, picha sukut saqladi, keyin izoh berdi.